Hozirda paxta mavsumi qizg'in davom etmoqda va ko'rib turganingizdek, paxtalar hademay hosilga kiradi. Joriy yilda 9200 gektar paxta rejalashtirilib, klasterlar tomonidan, fermer xo'jaliklari tomonidan yerni sho'rini yuvib, shudyorlab, tekislab, mineral o'g'it berib, chigit berib, bir qancha rasxodlar hisobini, xarajatlar hisobini shu 9200 gektar paxta parvarishlanib kelinmoqda. Hozir o'kinda mana asosiy maydonlarda g'o'zalari 2-3 kurak 25-30 hosil elementlari hosil qilib 11 ta hosil shoq chiqarib turibdi. Joriy yilning 8-iyul kuni ETV telekanaliga Boston klaster fermer xo'jaligi ma'muriyati tomonidan murojaat kelib tushdi. Ularning murojaatiga ko'ra, Boston klaster mas'uliyati cheklangan jamiyatining Borlotov massividagi paxta ekin yer maydonlariga chorva mollari tushgan va ular 8 gektarga yaqin yer maydonini payhol qilib tashlagan. Mol boqish paytida e'tiborsizlik bilan qarashi, beparvo bo'lishi oqibatida ana shu 8 gektarlik maydona 17 bosh qaramol tushib, 2 gektar yaqin maydonni payhon qilish olib kelgan. Qancha insonlar mehnat evaziga yetishtirilayotgan milliy boyligimiz hisoblangan paxtani nes-nobud qilishga befarq bo'lishni qanday izohlashni bilmaymiz. Bilasizki, paxta hosilini yetishtirish qanchadan qancha mehnat sarf xarajatni talab qiladi. Nahotki insonlar beto'borlik qilib, o'zlarining chorva molini to'ydirish maqsadida ularni erkin qo'yib, yetishtirilayotgan paxtaning payxon bo'lishiga yo'l qo'yib berishgan. Fermer xo'jaligi mas'ullarining aytishicha, bunday holat oldin ham kuzatilgan va chorva mol egalaridan e'tiborli bo'lishlarini so'rashgan. Lekin yana 8-iyul kuni bu holat takrorlangan. Biroq o'z aybiga iqror bo'lishni xohlamay, qoramolni arqon yordamida bog'lamasliklarini duq popsa qilib aytgan ushbu qoramol egalarining aytgan so'zlarini qanday tushunish mumkin? Balkim boqib kelayotgan bu mollariga rahmi kelayotgandir. Biroq insonlar tomonidan qancha mehnat evaziga yetishtirilayotgan va xalqimizning daromadiga aylanishi mumkin bo'lgan paxtani ushbu mollar nesnobod qilishga shunchaki qarashni ham tushunish qiyin. Chunki hademay paxtalar hosilga kiradi. Paxta esa bu xalqimiz uchun qo'shimcha daromaddir. Bu holatni o'rgangan Ellikqal'a tumani ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan qoramol egalariga tegishli tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilgan. Holat bo'yicha Ellikqal'a tumani ichki ishlar bo'limi tomonidan o'rganish ishlari davom etmoqda. O'ylaymizki, ana shunday bee'tiborlik natijasida qanchadan qancha paxtalarni xalqimizning boyligini nesnobud qilishiga olib kelgan insonlarga albatta chora ko'riladi. Shorinda uyida chorva mollarini boqadigan fuqarolar va chorva mollari boqishga ixtisoslashgan fermer xo'jaligi rahbarlariga hamda xodimlarga har bir bosh qoramolga e'tiborli bo'lishlari, ularni paxta ekilgan yer maydonlari va fuqarolarning xonadoni uchun ajratilgan tomorqa yer maydonlariga tushib, yetishtirilgan hosilni payhol qilishga imkon qadar yo'l qo'ymasligini so'raymiz.